Okajonim, eng kamida sizga ham xuddi mana shunaqa sifatli texnikalar nasib qilsa, bugun biz 3 kupali haydovchimizni o'z egalariga topshirmoqdamiz. Texnikamizning qanchalik baquvvatligini sizlarga maqtashim shart emas, chunki buni maqtanadigan joyi 3,2 kubometrli kovshasi bor. Ya'ni sizlar 3,2 kubometr kovshada ancha-muncha ishlarni prosta hal qilib olsangiz bo'ladi. Okeylar, bu bahaybat maxluqimiz VCI 612 motori bilan, ya'ni apparatura motori bilan jihozlangan va juda ham kuchli motor hisoblanadi. Okajonim, bu texnikaning motor ob'yemi katta bo'lgandan keyin suv tishtisi ham juda ham katta bo'ladi. Ko'rishingiz radiator reshetkasi orqasidagi radiator bilan почти bir xil. Ya'ni katta juda ham. Okajonim, bu ballonlarni ko'rasizlarmi kattaligini? Bu har qanday karyer sharoitlarini moslashtirilgan va sizlarning ishinglarni to'xtab qolmasligini ta'minlayveradi. Okajonim, bu texnikamizni to'liq gidravlik sistemada jo'stiklar bilan jihozlangan. Buni barchasi operator qulayligi uchun bo'ladi okajonim. Va kabinasini ko'rib turgan bo'lsanglar, kabinasi 360 gradus oynadan iborat, ya'ni operator bir vaqtning o'zida butun atrofni ko'rib turishi mumkin. Mana texnikamizning o'zini egalariga topshiramiz akajon. Bu texnikamiz hujjatlari va kaliti qabul qilib olasiz. Aka, endi o'zingiz qisqacha ayting, bu texnikamizni nimaga xarid qilyapsiz? Biz ancha yildan beri SMG pogrebshlarini ishlatib kelamiz. Chidamli, bardoshli, har xil nimalarda sinab ko'rilgan. Biz hozir 3,2 kubaligimizni xarid qilamiz. Beton zavodda ishlash uchun SMG kompaniyasiga omad tilaymiz. Rahmat kattakon aka, ishlaringizga kattagina omad. Hurmatli mijozlar, sizlarga ham xuddi shunaqa texnikalardan tayyorlab qo'yganmiz. Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin.